Men bekordasini bejizdan o'xshatmay yapman endi. Bahatlo deganda shunga sargina shama qilyapman. Mana endi siz hamshira ekansiz, shu ukoldan qo'rqadigan odamlar qanaqa qilib tinchlantirasiz? O'zingiz bosh qo'ying, bu sizga davo bo'ladi. Keyin uxlagan paytda soat boshqa yoqib qo'yibdi. Yo'g'ingan nega shunday soatga qaraydi, keyin bunda hech qilgan tarafga qaraydi. 18 yildan beri markaziy kasalxonani shoshilinch bo'limida ishlaydi. Shunaqangi aqlli bo'ladi, vaqtida buni o'qishga berganingizda hozir bu asl yigit bo'lar edi. Bo'lishi mumkin. Bularda shunaqa odat bor dedi, psixolog aytgan gapida. O'zidan kichkintalarga ko'ngliga yoqmasa qiynab qo'yadi dedi. 90 ga kirgan onamiz bor, buvimiz. Shunga hech kim tusha olmaydi, shukrishadida. Buning onasi rahmatlik bilan o'g'lim 6 oylik vaqtda ajrashib ketganmiz. Bolan sizga tashab ketdimi? Yo'q, o'zi bilan olib ketganda. Bu bolangizni ishqib yaxshi qabul qildimi ikkinchi ayolingiz? Hech qachon. Masalan, ajrashganim yuzimga sig'olmasligi. Yo, zaksda o'tganmidingiz? Yo'q, shart. Menga qarang, siz 29 da bo'lgan ekansiz, turmushga chiqqan edi. U nechida edi? 85. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Qayqovsda shunday bir satrlar bor. Agar sen aqlli bo'lishni xohlasang, hamisha uni oziqlantirib tur. Aql nimadan oziqlanishi bilasanmi? U hamisha hikmatdan oziqlanadi. Azizlar, dastur boshida hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek mashhur o'quv markaziga Maro oshxona jihozlar to'plami, Mudo Concept va albatta My Dubai Uz liboslar do'koniga minnatdorligimizni bildiramiz. Demak, barchangizni xonadoningizga fayzu barokat, tinchlik, sog'lik, omonlik tilab, biz esa taqdirlarni kashf etishda va ona O'zbekistonimizda yana bir oilani tuzishda davom etamiz. Assalomu alaykum azizlar. Har doim aqlli va hikmatli bo'lishda Allohim bizga nasib qilsin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Ha azizlar, bizga bo'lgan e'tiboringiz va e'tirofingiz, shuningdek bizga befarq bo'lmaganligingiz uchun sizga tashakkur. Biz esa xuddi mana shunday yaxshi shirin tilaklar bilan ilohim ona O'zbekistonimizda yana bir oila tuzilsin deb Jandas Imomberdiyevni chaqiramiz. 38 yoshda ekanlar, o'ylanmagan ekanlar, Toshkent viloyatidan kelibdilar. Fermada ishlar ekanlar, otasi bilan kelgan ekanlar. Xo'p, qani keling, marhamat. Jandozbek Imomberdiyev 38 yoshda Toshkent viloyatida tavallud topgan, uylanmagan, millati qozoq. Bugungi kunda fermada ishlaydi. Hayotdagi shiori har bir kishi o'z baxt-saodatining ijodkoridir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chachamay yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat, rahmat. Ishlaringiz yaxshi bo'lsin. Rahmat. Alaykum assalom. Va alaykum assalom. Jandas viloyatini qayerdan? O'rta Chirchiqdan. O'g'lingiz, a? Ha, o'g'lim. Sizning ismingiz qanaqa? Mening ismim Qurolboy. Qurolboy. Shunaqa ismlar qo'yishgan, a? Vaqtda bo'lgan. Tisha, bolta, qurol, a? Yo'q. Kesakboy. Kesakboy ham bormi? Qurolboy aka. Demak, sizlar qozoq millatiga mansubsizlar, a? Ha, qozoqmiz. Aha. O'g'lingiz qachondan beri gapirmaydilar? Buning onasi rahmatlik bilan o'g'lim 6 oylik vaqtda ajrashib ketganmiz. Ha. Shu bilan ketdi, keyin bir qattiq kasal bo'lib, bolnitsaga yotgan paytda endi mediklar aytishi bo'yicha, ha, shu paytda qarsaqovlik boshlangan. Ha. Tug'ma emas. Tug'ma emas, orttirilgan. Orttirilgan. 6 oyligida 6 oygacha endi uyda birinchi farzandimiz qarab o'tiramiz. Soat chiqillaganiga qarab tirjayib uyda kulib yotardi. Ha. Keyin uxlagan paytda soat boshqa yoqib qo'yibdi. Uyg'ongan nega shunday soatga qaraydi, keyin bunda hech qilgan tarafga qaraydi. Ha, ha, demak eshitganda. Eshitgan. Ha. Onasi rahmatlik eshitardi. Men o'zim eshitaman. Ha, ha, ha. Endi ming bor uzr. Nimaga endi onasi bilan ajrashdingiz? Taqdir ekanda. Endi
inson uylanayotgan paytda 6 oylik bola bilan ajralib ketay deb uylanmaydi. To'g'ri. Katta niyatlar bilan. To'g'ri. Kelajakda bolachaq ham ko'p bo'lsin, shularni uylay joylar qilay deb uylanadi-yu, endi nima qilamiz? Bolan sizga tashab ketdimi? Yo'q, o'zi bilan olib ketganda. Endi hozir bola siz bilan-da o'shancha. Endi oyisi rahmatli bo'lib ketdi. Bo'lsa buvasi rahmatli, tog'asi ikkalasi turardi. Tog'asi ham 2 yil oldin rahmatli bo'lib ketdi-da. Keyin o'zimga oldim. O'zimga oldim. Shuni u yoq bu yoqdan qizlar chiqyapti. Dadaga o'tirmaydi. Yo bo'lmasa buvim dadaga o'tirmaydi. Shunga endi uyim joyim deydigan fan prostatli. Kamchiligini yuziga solmaydigan. Solmaydigan eng kerakli shu bo'ladi. Shunaqa bo'lsa, xudo xolasa, uylab qo'ysam. Ishlaydi bu o'g'lingiz? Ha, o'g'lim shu qo'shni qalqozimizda fermer xo'jaligida. Fermada. Ferma bor. Ferma. Qomon ota degan ferma, shu yerda skotnik deydim. Molboqar. Molboqar. Qancha endi oylik oladi? Oyligi 1.5 million. Nafaqasi bor. Siz o'zingiz nima ish qilasiz? Men nafaqadaman. Pensiyadaman deyip. Pensiyadaman. Qancha pensiya olasiz? 1.700 million. Kasbingiz nima bo'lgan? O'qituvchi bo'lganman. Nima fandan? Jismoniy tarbiya harbiy ta'limi. Endi men uzr so'rayman. Qalbingizga ozor bersa. Qurolboy aka, baribirchi o'qituvchilar ayniqsa-da millatni tarbiyalovchilari. Sizlardan iltimos, shu ajrashayotganda baribir e'tiborli bo'lish kerak. Hozir aytyapsiz, taqdir ekan. Hech kim ajrashaman deb o'ylanmaydi. To'g'ri. Lekin hech qaysi ota-ona shu bolasini ko'ryapsizmi? Bitta bolaga mirasa butun umr shuni taqdirga o'zingizni aybdor deb his qilasizmi yo'qmi? Albatta. His qilyapti o'tibdi. Yo'q, to'xtamurod aka, his qilgani boshqa. Endi mana masalan ayollar ham mana qazo qilib ketdi. Inson baribir o'sha xato qilishni bilmaydi, nimalar gol borishni ham bilmaydi Qurolboy aka. To'g'ri, to'g'ri. Men aytmoqchiman, hozir men farzandingizga achirib ketyapman-da, ming bor uzr. O'shundan keyin o'ylanmadingizmi? O'ylaganman, oilam bor. Hozir oilangiz bor. Farzandlar ham bor-a? Bor. Nechta? Bitta qizim bor, ikkitana biram bor. Ha. Bitta qiz? Ha. Bitta o'g'il, bitta qiz. Birinchi ayolingizdan bu yigit, hozirgisidan bittagina farzandingiz bor. Hozir yaxshi yashaysizlarmi birga? Ha, birga yashaymiz. Ha, yaxshi. Bu bolangizni chiqib yaxshi qabul qildimi ikkinchi ayolingiz? Endi ha, qabul qiladi. Qildi ham. Uy-joy masalasiga kelsak, 15 sotik yerimiz bor. Shuning o'rtasidan bo'lib bu yoqda ushxonani o'g'limga bersam, to'rxonada endi nabiralar bilan o'zimiz turaveramiz. Demak, uyi joyi bor bolangizni. Uylansa joyi. Endi hozir siz 15 sotikni bo'lsangiz, yarmini menga bersangiz, hali imorat yo'q uni. Imorat solingan, yashaydi. Solingan ekan. Xo'p, bu tarafda ham bor-a? Ikki tarafda ham. Qurolboy aka, endi Jandasbek ijmo ishora bilan tushunadimi gaplarni? Tushunadi. Lekin eshitmaydi. Eshitmaydi. Ha. Yozadi. Yozadimi? Chala savat turadi. Ha, lekin yozadi. Bitta men bitta aybim shuki, bu balani kontrol qilishim kerak edi. Nazar. Ha, nazorat qilishim kerak edi. Men Sintrulon Sharskidagi 80-chi maxsus maktabda o'qiganda 8-9-10 sinf bitirganda qo'lga qandaydir bir kasb egasi bo'lib qolardi. Shu 8-9-10 sinflarda haftasiga 6 soat mehnat darsi, 4 soat kasb yo'naltirish darsi bo'lar ekan. U paytda bu yigit o'qmadi. Keyinchalik bildimda o'zimizning Toshkent viloyatining maxsus maktabda Almaliqda joylashgan. Bor shunaqa. Shu yoqqa bordim. Ha. Rahbar bilan gaplashdim, psixolog bilan gaplashgandim. O'g'lingiz yoshi kattarib ketibdi dedi. Bularda shunaqa odat bor dedi, psixologga aytgan gapida. O'zidan kichkintaylarga ko'ngliga yoqmasa qiynab qo'yadi dedi. Uzr deb uzrimiz aytib chiqarishdi. Tushunarli. Endi qo'ldan kelgan kasb o'rgatyapmiz. Lekin bilasizmi? Xo'p, shu hayotda shunday bir holatlar bo'lganda, Qurolboy aka, adashmasam Gruziya filmida yoki Ozarbayjon filmida shu aynan xuddi Jandasbekka o'xshagan taqdirdoshi bor ekan. Shu gapirmasdi va eshitmasdi-da. Lekin shunaqangi bitta qizni yaxshi ko'rib qoladi. Oxirida u ketayotgan paytda ketma deb gapirib yuboradi-da. Bilasizmi? Ajab emas. Xudo bersin. Mo'jiza ro'y bersa-yu, gapirib ketsangiz, ajab emas. Bo'lishi mumkin hamma narsa. Lekin
bu ney bollar juda qobiliyatli bo'ladi. Menda studentlar bo'lardi deb. Gapirgan gapimmi? Shunaqangi yozib berishardi, men hayron qolardim. So'zmi, so'z. Eshitmasdi. Ağzımdan gapirgan gaplarımı birinci partada oturuşardı ular birinci. Studentler pedinstitutda. Şuna hangi men havasım kelardi, hali kulağı eshitadigan, gapiradigan yigitlarga o'sha ikkita bola boradim, misol qilardim. Shunadan o'rnak olsanglarchi. Şuna hangi aqlli bo'ladi, vaqtida buni o'qishga berganingizda hozir bu asl yigit bo'lardi. Bo'lishi mumkin. Juda to'g'ri aytibdilar. Bo'lmasa dasturimizni davom etamiz. Yana bir marotaba tanishtirib o'taman. Ekraningizda ayni damda Jondosbek Imomberdiyevni ko'ryapsiz. 38 yoshdalar, uylanmaganlar. Toshkent viloyatidan kelganlar, O'rta Chirchiqdan. Fermada ishlaydilar. Otasi bilan albatta mana kelganlar. Qurolbek akani aytishlariga qaraganda, aslida 6 oylik chog'ida bolacha hamma narsaga nisbatan eshitgan va gapiradigan bo'lgan. Lekin bular mana shu taqdir taqazosi bilan ayollar bilan ajrashib ketgan chog'da bolaga shu narsa juda qattiq ta'sir qilgan. Ha, esladingiz a? Aslida shu 6 oylik chaqaloqlar yoki 1 yosh bo'lgan nimani biladi deydi. Ota ona bilan urushaveradi. Azizlar, ular bizni vujudimizda hattoki 3 kunlik bo'lganda ham bizni eshitishadi va tinglashadi. Shuning uchun salgina e'tiborli bo'lishingizni iltimos qilgan bo'lardik. Kim farzandlarimizga ziyon yetmasin. Aslida biz kim uchun yashaymiz? Biz esa kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Nigoraxon Tursunova keling, 37 yoshda ekanlar. Andijon viloyatidan kelgan ekanlar, turmushga chiqmagan ekanlar. Kasblari hamshira ekan. Keling. Nigoraxon Tursunova 37 yoshda Andijon viloyatida tavallud topgan. Kasbi hamshira. 18 yildan beri shifoxonada laborant bo'lib ishlaydi. Turmushga chiqmagan. Hayotdagi shiori sabr tagi oltin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Andijon viloyatini? Xo'jaobodda. Xo'jaobod tumanidan. Onasi misiz siz? Men xolasiman. Xolasiz siz? Xo'p, Nigoraxon, kasblar hamshirami? Hamshiraman. Ukollar ham qilasiz? 18 yildan beri markaziy kasalxonaning shoshilinch bo'limida ishlaydi. Hamshiralikni o'qib bitirganman. Hozirda laboratoriya bo'limida laborant bo'lib ishlayman. Ishlaysiz. 90 ga kirgan onamiz bor, buvimiz. Shunga hech kim tushayolmaydi, shiqirishadi-da. Qilgan xunonlari oziz deyiribdi. Shunaqa shirin ovqat qiladi. Xunon, somsa, shunaqa yaxshi narsalar qiladi. Biroq dilini ortmaydi. Ko'yni bo'sh. Ukasini 3 ta farzandi bor, ashilarni ham yuvib, tarab, elita pardalar tikadi. Xayolidan tashqari endi. Yo'q, tikaman. Rostdan o'zini tikadi. Bu smenli ishku, bir oyda 3 smen yo 4 smen qo'yib beradi, qolgan mahal shunaqa ishlar bilan shug'ullanadi. Ham pul oladi. Ham pul oladi. Xo'sh, Nigora. Mana endi siz ham sherik ekansiz, shu ukoldan qo'rqadigan odamlar qanaqa qilib tinchlantirasiz? Qo'rqadigan odamlarni birinchi o'sha ularga ishontirish kerak-da. Nima deb ishontirish kerak? Ishontirish kerak. Nima deb? Bu sizni. Mana masalan, men qo'limni qo'ydim, qo'rqyapman. Nima deysiz? Siz bosh qo'ying, bu sizga davo bo'ladi. Yaxshi. Dom-domda qo'y. Yaxshi. O'zining ishini bilarkan. To'g'ri, bilarkan. Yaxshi. Ham pardalar tikib bilishlarkan. Yaxshi. Xo'p, endi bittagina savol. Nigorajon, endi shu siz turmushga chiqadiganingiz. Mana endi turmushga chiqmagan ekansiz-da. Aytaylik, shu gapirmasa ham, eshitmasa ham, lekin sizni baxtli qila olsam maylimi? Bo'ladimi? Ishonasizmi shunaqa baxtga ham? Ishonaman. Imo, ishroq bilan gaplashsa. Albatta, albatta. Ishonasizmi shunaqa baxtga ham? Ishonaman. Uylanmagan yigit. Ha, yashang. Lekin haqiqatdan ham gap aslida bir kunda 7 marotaba sevgi izhor qilish yoki baxt asosan yana aytaylik, har kuni unga shirin gapirish emas. Inson lahzalarda baxtiyor bo'ladi, lahzalarda yashaydi. O'sha lahzalarni sog'inib, yana kutib yashaydi. Balkim biz ayollarning eng asosiy baxtimiz ham shundadir. Chunki bir zaylda baxtli bo'lish bu hech bir narsaga to'g'ri kelmaydigan narsa, to'g'rimi? Bu hayot hammada har xil bo'ladi. Endi Xudo taqdir qilib, agar baxti yurishib ketsa, oila qurishsa-chi? Mayli, otasi gapirmasa ham, oyday chiroyli yigit ro'parangizda turibdi.
Ertaga bularni tikdi o'g'illarichi. Shunaqa gapiradiki, hech chakka keyin o'chir deydigan bo'lib qoladi. Aytganingiz kelsin ilohim, aytganingiz kelsin. Mayli. Narsalarni orzu, yaxshi niyat qilish kerak odam. To'g'ri. Xo'sh, Amira opa gapingiz bormi? Endi men o'ylayapman, Andijondan tashqari O'zbekistonning qaysi joyida bo'lsa ham maylimi deysizlarmi? Qadir endi. Alloh buyurgan joyda albatta chiroyli go'shangalarga kelin bo'lsin, baxtli bo'lsin. Bor ota-ona yaxshi. Ota-ona sizga ishonib yubordi. Siz onani Onani sinisisiz. Ha, yaxshi. Bu ham to'y qoladi kichina qilib. Qo'yelik yedirib. Ko'proq onamni deb keldim. Onasi shu uni baxtli bo'lishini xohlab 19 yoshli bitta qizini bergan Allohga. Undan keyin bu qiz jigar o'tdi. Ota bormi? Otasi bor. Ha, yaxshi. Otasi bor. Yaxshi. Xo'sh. Demak azizlar, ayni damda Nigoraxon Tursunovani ekraningizda ko'ryapsiz. 37 yoshdalar. Andijon viloyatining Xo'jaobodidan kelishgan, turmushga chiqmaganlar. 18 yildan beri hamshiralik qiladilar. Va xolajonlarni aytishlariga qaraganda, hattoki 90 yoshli bu jonlariga ham hech kim tusholmas ekan, lekin Nigoraxon bitada tushar ekan. Endi buni qanchalik yolg'on yoki rostligini faqat o'zi biladi-yu, xolasi biladi. Biz ishondik. Mashhur o'quv markazidan sizga sovg'amiz Nigoraxon. Sog' bo'ling va albatta Mar oshxona jihozlari to'plamidan ham sizga sovg'amiz. Xudo xolisa uzoqqa ketmay turasiz. Xolajonlari sizga ham rahmat. Shu qizni taqdiriga befarq bo'lmasa olib kelganingiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Dasturimiz davom etadi. Biz yana bir kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Zeboxon Mahat va 37 yoshda ekanlar. Keling. Surxondaryo viloyatidan kelibdilar. Turmushga chiqmagan ekanlar. Tibbiyot texnikumida tahsil olar ekanlar. Keling. Zeboxon Mahatova 37 yoshda Surxondaryo viloyatida tavallud topgan, turmushga chiqmagan. Tibbiyot texnikumining 2-kursida tahsil olayotgan Zeboxon kelajakda o'zi orzu qilgan yigitni uchratib, u bilan umrining oxirigacha baxtli yashashni orzu qiladi. Hayotdagi shiori: kishi dunyoda boy bo'lish uchun emas, balki baxtli bo'lish uchun yashaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat, Gulzor, yaxshi. Xo'sh, Zeboxon. O'zingiz ham zebo qiz ekansiz. Hatto hind qizlariga o'xshab ketar ekan, qosh ko'zlari, kulishlari, mimikalari. Sizga aytishganmi, hind qizlariga o'xshab ketar ekansan deb? Pretizintaga o'xshab ketyapsiz-a? A? Bilmaysiz? Surxondaryoni qayerdan keldingiz? Surxondaryoni Angor tumanidan keldim. Angordanmi? Xo'p, Angordan. Zeboxon oiladan nechta odamsizlar? Biz 5-tamiz, 2 o'g'il, 3-ta qizmiz. Men boshqa akalarim, opalarim hammasi turmushga chiqib, nima bo'lib ketishgan, uyli joyli bo'lishgan, bitta men qolganman. Ota-ona bor. Turmushga chiqmadingiz. Boshida kelishgan, endi maktabni bitirganimdan keyin kelishdi. Men o'sha payt yosh bo'lganman, o'qishga qiziqqanman. Ha. Keyin o'sha payt yo'q deganman, keyin vaqt o'tib qoldi. Qarasangiz, o'qishim o'tib ketyapti, o'qishim o'tkinchi ekan, oila abadiy ekan. Ha? Keyin anglab yetdimmi? Ha, mayli. Afsuslandingiz ozgina. Shunday. Xo'p. Mahatova. Bu men salgina yangilik familiyada. Mahat degan shunaqa ism bormi? Bobolarimni ismi Mahat bo'lganda. Ha. Shundan qolib ketgan bizga meros bo'lib familiya. Endi Mahatmagandi bor-da masalan, haqiqatan hindlarga bor taqaladi, a? Mahatmagandi bor. Men bekordan sizni bejizdan o'xshatmayapman endi. Mahatva deganda shunga salgina shama qilyapman. Xo'sh. Tibbiyot texnikumida hali ham o'qiyapsizmi? Ha, 2-chi kurs talabasiman. Nega kechroq kirdingiz? Endi o'qishda erta kechi bo'lmaydi-ku, shunga kech bo'lsa ham o'qiyman. Yo'q, Termiz tuman. Termizda shaharda. Shaharda deng. Ha. 10ni tugatdingiz? Ha, 11da bitirdim. Ancha o'qishga harakat qildim. Bu taqdir qilib qoldi. Shu med texnikum taqdir qilib qoldi. Shunga o'qiyapman, kech bo'lsa ham. 3 yillik. 3 yillik bir kasb egasi bo'layin deb o'qiyapman. Yaxshi. Shuncha yillar davomida o'qimadingizmi avvaliga? Yo'q. Aytyapsiz-ku, o'qishga rosa qiziqib qolib ketdim. Qarang, har xil vaziyatlar bo'lib qoldi, shuning uchun nima deydi? Orada vaqt o'tib qoldi-da. Nima deydi? Bir kil o'qishga kira olmay qoldim har xil sabablar bilan. Nima sabablar? Bittasini ayting, mayli, juda chuqurlashmaymiz. Otam vafot etib qoldilar, shundan keyin sal orada nima bo'lib qoldi? Uzilish bo'lib qoldi. Shu sabablar nima bo'lib qoldi?
Ona borla hozir. Unam borla. Hozir onangiz bilan birga yashaysizmi? Ha, unam borla, ukam birga yashaymiz. Ukangiz uylangan. Uylangan, ammo uyli joyli, ishi bor. O'zingiz ishlamaysiz. O'zim endi o'qiyapman, nasib xudo xolasa o'qiyman, yaxshi kadr bo'lib bitirsam. Kunduzgi o'qiysiz-ku, o'qiy. Ha, endi nasib yo'q sirtda bo'lib. Ha, Zeboxon. Yani Zeboxon shu paytgacha kelgan sovchilarni tanladingizmi? Yo, sizni tanlashdimi? Kimga dur mehr qo'ydingiz? Ha? Bo'lganda shunaqa hayotingizda. Yo, mehr. Ular menga mehr qo'ydi-yu, lekin siz qo'yolmadingiz mehr? Ana, nima deydi? Taqdir qilmagan ekan, nasib qilmadi. Bo'ladigan narsa bo'lmay qoldi. Ha, taqdirimiz boshqa ekan. U boshqaga uylandi, men erta nima deydi, ertadan kech yaxshi deydik, ammo oldin bo'lmasa ham kechidan bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Mayli. Aytganingizdek, kiyim bo'lsa ham ilohim yaxshisidan bersin. Xo'p, demak siz Surxondaryodan chiqmaysiz-a bilishim bo'yicha? Yo'q, agar taqdirim qo'shilsa, yaxshi joylar bo'lsa, ko'raman. O'zbekistonni qayerda bo'lsa ham, qayer bo'lsa ham, yaxshi. Ko'raman. Yaxshi insonlar bo'lsa. Xo'p. O'sha yaxshi inson qanaqa inson bo'lsin? Nima deydi? Keng fikrli, keng tushunchali, o'qimishli, hamma narsaga aql yetadigan bo'lsa, yaxshi inson deb o'ylayman. Tushunadigan bo'lsa. Ha. Sizni tushunadigan bo'lsin-a? Tushunadigan bo'lsa, oilani qadriga yetadigan bo'lsa. Shuni deb o'ylayman. Tushunarli. Menda taklif bor. Mabodo uylanmagan bo'lsa, sizni so'kib olsa, urushmasa, qattiq gapirmasa, shunaqa er bo'lsa bo'ladimi sizga? Bir narsa deyishim qiyin bu savolingizga. Uni ham bir narsa deyish qiyin-da sizga. Mabodo olasangiz mazur operatorda turgan yigit uylanmagan. Osh. Sizdan bir yosh katta. Sizdan bir yosh katta. Bor yo'g'i. Hozir sizning yoshingizda uylanmagan yigitni vaqtsiz topish mumkin emas. O'shanga. Lekin aybi, kichkinagina aybi, nuqson bu. Yoshligida 3 oylik 4 oylik chaqaraldi doktordan aybi bilan shu gapirolmay qolgan. Bu Alloh yo'l bersa bir kun gapga ham kirib ketar. Mo'jiza bilan. Mo'jiza bo'lib qolishi mumkin, lekin siz bilan hayot kechirsa urushmaydi, so'kmaydi, baqirmaydi. Voy maza qilib yashaysiz. Erkaklarning orzusi sizga o'tib ketyapti hozir. Endi ertangi bola chaqali bo'lib ketsangiz, bolalaringizdan gaplashaverasiz. Bu ham qo'shilib ketadi. Hali mo'jiza deganimizda ertaga gapirib olsa hech gap emas. Mabodo o'ylab ko'rish sizning vazifangiz. Hech kim sizga zo'rlab yoki sizni ko'ndirish uchun gapirilayotgan gap emas bu. Xo'sh, nima deysiz? O'ylab ko'radi. O'ylab ko'rasizmi? Hozir bir narsa deya olmayman bu. O'ylab ko'ring, o'ylab ko'ring. Mayli. Mashhur o'quv markazidan sizga sovg'amiz bor. Va albatta Mar oshxona jihozlari to'plamidan sizga ajoyib sovg'amiz. Biz nima deymiz? Ilohim, Xudo baxtingizni bersin. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Surxondaryoda bitta yigit sevib qolsangiz ham bunaqa chiroyli bo'lmaydi deb qo'y. Sog' bo'ling, bolam. Sog' bo'ling. Azizlar, bir taqdirlarni ko'rib fikr qilasiz, ikkinchisini ko'rib shukr qilasiz. Nima bo'lganda ham ilohim, fikr qilamizmi, shukr qilamizmi ilohim, shu baxt bizdan ketmasin nima bo'lganda ham. Shahnozaxon Soliyeva, keling, 32 yoshda ekanlar, Sirdaryo viloyatidan kelibdilar, ajrashgan ekanlar, farzandlari yo'q ekan, kasblar tikuvchi ekan. Shahnozaxon, keling. Shahnozaxon Soliyeva 32 yoshda Surxondaryo viloyatida tug'ilgan. Turmush o'rtog'i bilan 4 oy yashab ajrashgan. Kasbi tikuvchi. Kechdan ko'ra kech yaxshi deganlaridek, uning eng katta orzularidan biri universitetga kirish. Hayotdagi shiori baxt havoda esmaydi, mehnatdan keladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi yuribsizlarmi? Rahmat. Shahnozaxon, Surxondaryoni? Sardoba. Ajrashibsiz, farzandingiz yo'q ekan. Ha. Bu sovchilik bilan bo'lganmidi yoki yaxshi ko'rib tekkanmidinglar? Sevishib. Yo'q. Sovchilik. Sovchilik bilanmi? Begonaga tekkanmidingiz yoki tanishganmi? Yo'q, begona. Necha yil yashadingiz? Yil emas, 4 oy yashadim. 4 oy? Shu ichar ekan. Bilmaganmidinglar? Yo'q. Surishtiruvdik, hamma yaxshi degandi-da.
Necha yoshingizda tegdingiz turmushga? 2019-yil turmushga chiqdim. 4 yoshda ajrashdim. 29 yoshingizda tegdingizmi turmushga? Oilada nechta odamsizlar? 9-ta. 9-ta? Farzand 9-tami? Ota-ona bormi? Onam o'tib ketdi, 5 yil bo'ldi. Dadam bor. Bordi. Otangiz uylanmadilarmi boshqa? Yo'q. Necha yoshdalar? 85. 85? Siz necha yoshda tug'ilgansiz? 50 yoshda tug'ilgan ekan otasi. Ha? Sen polvonni qizigan. Ona necha yoshda vafot etdilar? 76. 76-da? Ha. Mayli, endi Shahnozaxon, lekinchi bitta narsada Sirdaryodan endi masalan onangiz yo'q ekanlar, joylar jannatda bo'lsin ilohim. Barbirchi onasi bor dunyoda yashash boshqacha qizim. Ha. Aytadiku, onasi bor dunyolarda yashash boshqacha. Hattoki otang bo'lsa-da, onasi bor dunyolar baribir boshqacha deydi-da. Hech qachon onalarimizdan ayirmasin, ilohim otalarimiz ham bor bo'lsa ularni yonida. Lekin baribir o'sha xalqimizda o'sha bitta maqoli borki, ona yetim gul yetim, ota yetim sho'r yetim deydi-da. Men aytmoqchi bo'lganim Shahnozjon, keling, hozir bo'lmasam baxtimiz mana 32 yoshda bo'lsak ham baxtimizni Xudo xohlasa ajab emas. Mana shu qarshingizdagi yigit gapirmaydi, eshitmaydi-da. 6 oylik chog'da lekin eshitgan ham, lekin gapirmagan u, lekin otasini sezishi bo'yicha hamma narsa joyida bo'lgan qizim. Mabodo siz shunaqa jasorat ko'rsata olasizmi? Shu insonni baxtli qilaman hayotda. Chunki mana bir marotaba turmush qurib ajrashdingiz. Asosiy bosh sabab nima bo'ldi, qizim? Avvaliga boshida yaxshi edi hammasi. Ha. Keyin bilmayman, ichib janjal qilaverardi. To'royni ichida. Hali bir-biringizga to'ymaydigan vaqt-ku bu. Oldin xotin olganmidi u yo'qmi? Bilmadim, unaqa. Qanaqasiga? Yo, zaksda o'tganmidingiz? Yo'q, shart. Men qarang, siz 29da bo'lgan ekansiz, turmushga chiqqan edi. Bu nechida edi? 85 edi. 85-yilmi? O'zingiz necha yosh katta edi? Shu 85-yilda. Siz nechinchi yilsiz? 89. 89. Ha, 4 yosh ekan. 3 yosh farqi. Ha, ungacha uylanmaganmidi u yigit? Bilmadim demay. Yo'q, uylanmagan. Uylanmagan bo'lsa nimaga sizdan faqatiyodan o'tmadi siz bilan? Bilmadim. Qanaqasiga bilmaysiz? Keyin o'tamiz dedi. Ha. Keyin shu bilan o'tmadi. Siz 29 yoshda turmushga chiqyapsiz qizim. Aqlingiz joyida, to'g'rimi? Sovchilik keldi. Faqatiyoga ariza beramiz dedinglar, bermadinglar. Aytdik, ular yashirdi-da. Nimani yashirdi? Shu o'tmaymiz, keyin o'tamiz dedi. Sinab ko'rmoqchi bo'lgan, bo'yida bola bo'ladimi, bo'lmaydimi, yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, tursammikin, turmasammikin deb o'ylagandi. Qo'y Shahnoza, umr juda ham qisqa, qizim. Eshting. Bitta otangiz bilan yashaysiz, otangizni ham bog'lab bermagan bu dunyoda-da. Men hozir bejizda aytmayapman. Qarshingizdagi yigitni, masalan, haqiqatdan ham gapirmaydi, eshitmaydi, lekin bu degani bir umr shunday degani emas. Bu narsani o'ylab ko'ring-da bir. Sirdaryodan uzatishadimisin Toshkent viloyatiga? Yo'q, men o'zim Sirdaryomga deganman. O'zingiz Sirdaryoda qolasizmi? Dadamga yaqin turaman. Dadangizga yaqin joyda? Tushunarli. Dadangiz o'g'il-o'g'illar bilan yashaydimi birga? Ha, akalarim bilan turadi. Akalaringiz bilan turgan bo'lsa, siz baribir Palaxman toshi qatga bo'lsa, o'sha yerga otilib ketishingiz kerak-ku. O'tirasim foylab Sirdaryodan kim chiqargan deb. 37-ga 32-ga kiribsiz mana. Mayli. Mayli, endi bu sizni huquqingiz bo'lib, sizni ko'ngilishingiz qizim. Yo, buni demak, ayni damda azizlar, Shahnozaxon Soliyevani ekraningizda ko'ryapsiz. 32 yoshdalar, Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanidan kelganlar. Ajrashganlar, farzandlari yo'q. Kasblari tikuvchi. Ma'lum bir sabablarga ko'ra nimagaligini biz bilmadik. Ajrashgan ekanlar aytgilari ham kelmayapti. Biz ham chuqurlashgimiz yo'q. Chunki ajrashgan inson ajrashgan. Yo, ajrashgan ham deb bo'lmaydi bularni. Faqatiyodan o'tmagan, turmush qurmagan, bitta erkakni yashagan. Endi eng asosiysi, hozir so'raylikchi, asosiy hayotdan yashashdan maqsadi va o'sha nimalarni orzulab yashash bilan qiziqsak, so'ng javob beramiz. Shahnozaxon, nimani orzulaysiz, singlim? Orzuyim turmushga chiqib, baxtli yashash, farzandli bo'lish. Aha. Bir-birimizni tushunish. Aha. Hech qachon, masalan, ajrashganim yuzimga sig'olmasligi. Ha. Keyin
oylamni aralashtirmasligini xohlayman. O'zim bilan gaplashishini. Uydagi gaplarni dadamga, akalarimga telefon qilib aytishimni xohlamayman. Voy, orzuydagi odam aytgan ekan bizu. Gapirmang. Telefon ham qilmaydi. Hech narsa yetmaydi ham. Gapirmang. Mayli, ko'ngil sizniki singlim. Biz hech kimni majburlamaymiz. Ilohim Sardobadan aynı damda Sardaryo'dan ko'rib turganlar bo'lsa, tez kunda ilon baxtingiz ochilsin. Mashhur o'quv markazdan sizga sovg'amiz bor, marhamat. Mana. Borib tahsil olasiz va albatta Maro oshxona jihozlarini ham sizga taqdim etamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling, baxtingiz tez kunlarda ilohim ochilsin. Va albatta bizga ayting, xo'pmi? Xo'p, mayli. Sog' bo'ling. Rahmat. Azizlar, to'rt xil taqdirda, turfa xil olam, turfa xil hangomalar va turfa xil yashash tarzi. Xo'p, marhamat. Qurolbek aka. Endi mana uch, har uchala qizimizni ham ko'rdik. Nazarimda Jandasbekka shu adashmasam birinchi chiqqan Nigoraxon yoqdimi deb o'ylayapmiz. Nima deb o'ylaysiz siz? Endi men uni bilmadim. Men bu ekala qizim. Yaxshi ekalasiz. Yaxshi, bitta so'lim ma'lumotli kuyov kerak dedi. Ikkinchisi Zardoboga tegaman dedi. Shu. Demak, bitta variantimiz qoladi. Bitta variant qoladi. Nigora. Andijonlik. Endi bu o'g'lim bilan yaxshilab bir gaplashib, qanday bo'ladimi? Desa, hozir chiqqanimizdan keyin telefon raqamini olsak, keyin aqllashib, ular uyga borib o'zlarining dadasi bilan, aka-ukalari bilan yo'q. Gapni bir joyga qo'ysa, yaxshi bo'ladi. Keyin harakat qilinar. Yo'q, lekin undan oldin hozir bular tanishguncha endi keyin ko'zlar bu til topishib olishadi. Maylimi, hozir biz o'sha Jandasbek bilan Nigoraxonni uchrashtirsak-da, ikkalasi hozir bilaman gaplasha olmaydi. Siz yordam berib o'rtada nimadir desangiz, keyin bular keyin umumiy til topishib ketadi, ishoning. Maylimi. Hattoki mana til bilmaydigan ikkita masalan umuman bir-biriga begona odamlar ham til topishib ketadi keyin. Demak, azbaroy bir-birini yaxshi ko'rgandan, muhabbat paydo bo'lganidan. Eng asosisi bu turmushga chiqmagan, bilasizmi? Turmushga chiqmagan qiz va Andijondan mana bir qadam yaqinda, mundoq qilsa O'rta Chirchiq yaqinda. To'g'ri. Hozir bo'lmasa uchrashib ko'rishsinchi? Mayli. Ajab emas. Ajab emas. Chunki xolasi ham salgina moyil bo'lib turibdilar. Xolasi ham bir xudoga qaragan inson ekan, chunki tezroq shu baxtli bo'lsin dedi. Endi har ikkalasi ham yoshchi, 47 deb boryapti-da. Albatta. Xo'p, marhamat, Jandasbek. Ha, ketdik. Ha. Xo'sh. Amina opa, To'xtamurod aka. Mana shunday paytda endi biz gapirmasak bo'lmaydi. Ayni damda bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham kutishyapti. Nima uchun ota-onalar farzandingizni mana shu homilador bo'lgan paytda ayolingizni, farzandingizni qiynaysiz. Farzand gapirmaydi, eshitmaydi deb mana shunday bir holatlarga mana bolasini kechirasiz-ku. Men tilim bormaydi o'sha so'zni ishlatishga, lekin aytaman baribir, nogiron qilib qo'yish. Nogiron qilib yetaklab yuribdi mana aybini bilib, lekin kech. Kech endi. Xo'sh, kelishdi. Biz hali muhokama qilishga ulgurmasdan kelinglar. Xo'sh, Qurolboy aka, kelinglarchi. Ha, Qurolboy aka. Bo'lmadi. Teng-tengi bilan, tezi qopi bilan deganda. To'g'ri. Balki men bu piradachani ko'rgandan keyin o'zga o'xshaganda barcha bo'lar. Azizlar, Jandasbek, to'g'risini aytadigan bo'lsak, Nigoraxon bilan gaplashib ko'rdi, lekin Zeboxonda ko'ngli qoldi. To'g'rimi? Ikkinchisi yoqda. Ko'ngli shuni ikkinchisida qoldi. Zeboxon Maxatovada, lekin Zeboxon Surxondaryodan chiqmayman dedi. Shu bois biz majburlay olmaymiz. Nima ham derdik? Taqdir bu. Albatta. Qurolbek aka, taqdir. Lekin o'zi oydek. Ha, chiroyli kinatvar. Ikkinchi chiroylisini sevib qoldim deyapti. Ha. Biz ham shuni tarafdorimiz. Xudo xolisa bo'ladi, bo'ladi. Eng asosiysi Qurolbek aka, Jandasbekni ko'ngli toza yigit ekanda, xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ldi. Ajab emas. Masalan, balki Zeboxon uydagilari ham ko'rib, "A, To'xtamurod aka, bunaqa ko'ngli toza odamni topib olmaydi." Topib bo'lmaydi-da bunaqa qalbi toza yigitlarni-da. Chunki shundoq ko'rinib turibdi, mehnatkash. Faqat endi bittagina shu aybi, shu eshitmasligi va gapira olmasligi. Boshqa hamma narsa nima deydi? Butun qalb, butun iymon, butun eng asosisi ko'radi, yuradi,
oyoq qo'li ishlaydi. Hamma Xudodan so'ragan hamma narsasi bo'lgan ekan, shu faqat ozgina shu aybi yana shu. Mayli nima ham dedik Qurolbek aka? Zo'r tug'i kanaliga mana shu yor-yor ko'rsatuvning xodimlariga, oila a'zolariga hammalaringizga sog'lik tilayman. Har doim tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Shu savobli ishlaringizda charchamaylarda. Xudo quvvat bersin sizlarga. O'g'lingizni ham atilab, yetaylab keldingiz. Keldim, keldim mana. O'tdi birov biladi, birov bilmaydi. Albatta, endi ishxonada bittasi bilsa, bittasi bilmaydi. Endi men bu teledasturni ko'rgandan keyin yaqin atrofdan ham chiqib qolar balki. Tengi chiqib qolar, xudo xolasi. Tengi chiqib qolar, shu umid bilan olib keldim-da. Xo'sh, azizlar, kimda kimda, yana xuddi shunaqangi bir taqdirlar bo'ladigan bo'lsa, birlashsa, balkim o'sha qizi baxtli bo'lar. Ha? O'sha kimtik ko'ngillari birlashsa, balkim bir butun bir ko'ngilga aylanar va mo'jiza ro'y berib, Jondosbekni o'zi ham gapirib ketishi bu ajab emas. Baxtli bo'lib ketsin. Sizlar ham duo qiling. O'ziga o'xshagan taqdir bo'lsa ham bo'ladi, a? Albatta, albatta. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Va albatta, xulosa, marhamat. Endi xulosa qilsak, Jondos yigit menga juda yoqdi. Balki o'ziga o'xshagan taqdirdosh ushda uchrab qolar. Ammo qizlarimiz agarda hali To'xtam Murodjonim aytdilar, siz ham takrorladingiz, eshitmasa ham, gapirmasa ham baxtli bo'lib ketishi mumkin edi. Afsuski, qizlarimiz endi o'zini Andijonidan, Surxondaryosidan, Sirdaryosidan uzoqqa chiqmayman degan ma'noda, demak, rozilik bildirmadi. Endi qizlarning ham har bittasi baxtli, saodatli bo'lsin. Mana qarab turibsiz, 37 yosh, 37 yosh, bu yog'iga 40 yosh eshin taqlatib turibdi-di. Endi mana bu qizga kelsak, 32 yoshda ajralganmi dedingiz. U turmushga chiqmagan man nazarimda. Qonun bo'yicha turmushga chiqmagan, qonun bo'yicha ajramagan. Demak, erga erkakka tegan u qaytib to'royni ichida qaytib kelgan. Xo'sh. Yashang, bu uchala qizimiz ham ajoyib yaxshi qizlar ekan. Tarbiyali qizlar ekan, lekin erkak kishining farqiga bormas ekan. Juda yaxshi gapirdingiz. Xo'sh, Qirolboy akani nazarimda taqdirida qilgan xatosi hamma bugun oila ostonasida turganlar uchun katta dars bo'ldi. Sabab kim? Sizni bugun homilador ayolingiz bo'lsa, uni juda ham ko'p asabiylashtirish shart emas. Qadrli qaynanajonlar, o'lmaydi, hech narsa bo'lmaydi deyotganlaringiz ham yo'q emas orangizda. Bo'ladi. Hech bir insonni organizmi tuzilishi ikkinchi bir insonnikiga hech ham o'xshamaydi. Xuddi barmoqlar ham har xil bo'lgani kabi. Qaysidir bir inson o'ta hissiyotli bo'ladi. Qaysidir bir inson tez yuragiga qabul qiluvchi bo'ladi. Bu narsani unutmaslik kerak. Har bir inson bu yaratganning shoh asari. Har bir inson qalbida Alloh degan naqsh mujassam. Shunday ekan, ma'lum bir jazolarni o'zimizga sotib olmaylik. Ma'lum bir jazolarni hayotimiz davomida yaratgandan so'rab olmaylik. Buning uchun esa vaqtida jahlimizni jilovlab, buning uchun vaqtida bo'layotgan ishni natijasini o'ylab, keyin o'sha aqlimizni ishlatish hamisha yaxshi narsalarga, yaxshi oqibatlarga olib keladi. Biz sizlar bilan xayrlashishdan oldin aytib o'tmoqchimiz. Jondosbekni mana shunday hayotini bir kemtik bo'lib qolishda ota-onalar sababchi bo'lgan. Va bugun uni boshlab kelgan Qurolboy aka ham o'zi biladi-yu, joni aslida. Nigoraga keladigan bo'lsak, bundan yaxshi variant yo'q edi unda. Zeboxon ko'ndi Surxondaryodan chiqmayman dedi. Lekin Jondosbekning qalbi Zeboda qolib ketdi. Shahnozaxon Soliyevaga keladigan bo'lsak, ular Sardobadan chiqish niyatlari yo'q. Yo'q, yo'q. Mayli, nima bo'lganda ham taqdirni har bir inson o'zi yaratuvchisi, qaysidir ma'noda. Yaratgan bizga baxt beradi, lekin uni izlab, chin ma'noda ushlab qolish bizni o'zimizda qolgan gap. Azizlar, mana shunaqa gaplar. Dastur so'ngida yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, har qalbidek mashhur o'quv markaziga, Maro oshxona jihozlar to'plamiga, Mudo konseptga va albatta bugungi liboslarni taqdim etgan My Dubai Uz kiyimlar libosi do'koniga va shuningdek bugungi ko'rinish va imij uchun esa Profi salon stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Ko'p kemas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Ha, unutmang, taqdirini qo'l bilan yaratur odam, g'oyibdan kelajak baxt bir afsona. Didorlashguncha omon bo'ling. Sog' bo'ling. Salomat bo'linglar.